Shum bola. O'zbek yozuvchisi va shoiri G'ofur G'ulom qalamiga mansub qissa. Muallif asarni 1936-yilda yozgan. Qissada ijodkorning bolaligi, 20-asr boshidagi Toshkent hayoti tasvirlangan. Shum bola qissasining bosh qahramoni ham shunday og'ir kunlarda otasidan ayrilgan 14 yoshli bolakay. Onasi bir etak bolani boqish uchun kun bo'yi tinim nimaligini bilmaydi. Shum bola bo'lsa, tengdoshlariga qo'shilib erta tongdan to'q qorong'i kechagacha ko'chadan kirmaydi. Uning Toshkent atrofidagi qishloqlarda kechadigan sarguzashtlarga sarguzasht ulanib, yarim yildan ortiq davom etadi. Do'sti omonga qo'shilib sulton o'g'ri boshchiligidagi kisovurlik bilan tunni o'tkazadi. Shum bola qayerga bormasin, kim bilan to'qnashmasin, hamma joyda kattalarning o'ziga bepisand qarashi, qo'pol muomalasiga duch keladi. O'zlarini go'yo yetimning boshini silaydigan himmatli kishilar qilib ko'rsatadigan turli noinsof kimsalar uning navqiron kuchidan suv tekin foydalanib qolishiga urinadilar. Bu asarda shum bolaning sarboyday izma, injiq, xasis kimsani boplab dodini berganiga guvoh bo'lasiz. Siz bu asarni o'qiganda butun qissa davomida shum bolaning topqirligi, hozir javobligi, har qanday qiyin vaziyatdan bir amallab sog' chiqib keta olishiga qayta-qayta amin bo'lasiz. 1977-yil asar asosida shum bola filmi suratga olingan. Film ham o'zbek, ham xorijiy film tanqidchilari tahsiniga sazovor bo'lgan. Yuqoridagi misollardan ko'rinib turibdiki, atoqli adib G'ofur G'ulomning shum bola qissasi shunchaki yengil-yelpi hangomalarga yo'g'rilgan asar emas. Uning zamirida yotgan achchiq haqiqat har bir o'quvchini jiddiy o'yga toldiradi. Tegishli xulosalar chiqarishga undaydi. Aziz kitobxon, sizga bu asarni o'qishni tavsiya qilib qolamiz.